Assalomu alaykum qadrli va beminnat YouTube do'stlar, Emris Play kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh do'stlar, bizning bugungi video roligimizda Special for Games 2 Groups 2 degan o'yinni o'ynab maza qilib dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Va videoni boshlaymiz. Videoni boshlashdan oldin albatta like va obuna tugmachalarini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. Yo'q, bu aruja bizga to'g'ri kelmas ekan do'stlar, men shuni bildim. O'shaning uchun do'stlar M416 degan arujada bugun sizlarga chotki o'yinlarni ko'rsatishga harakat qilaman va qondan qo'rqadiganlar ili o'sha yuragi silabila ko'rishi mumkin emas bu videoni. Chunki do'stlar hozir o'sha qonli jang qilmoqchiman men. Hozircha lekin bitta ham kill qilmadik to'g'ri. Lekin bu do'stlar boshlanishi. Voy ot, men shu onang nimagini otish kerak do'stlar. Qo'lim sal toyib ketyapti. Nimagadir do'stlar bilasizlar, 50 gradus issiq bo'lib ko'cha. Ot, buni ham otish kerak. Hech kimni ayamaymiz do'stlar, chunki bu galgi videomiz juda ham zo'r va chiroyli chiqishi kerak qisqasi. Do'stlar, men ko'ryapman, onasini emzi aktiv 0 bo'lib yotibdi videolarimizda. To'g'ri, ko'rishlar soni normalni, lekin like'lar va shu brat nima qilyapsiz? Opa, bu anaqa Ramazon aytib yurishibdi ekan. Kechiramizmi, kechirmaymizmi? Albatta, qo'lni ko'targanga tegmayman. Qo'lini ko'tarmaning battar bo'l. Nima arujasi bor buni biznikina? Opa, pulemyot akala. Endi yoramiz. Bu arujani bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi do'stlar. Yorvision Corporation. Sog' bo'ling, boy bo'ling deydi, to'g'rimi? Mana shu aruja va shu yoqda menga stand-up o'ynaydiganlar bormi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Agar men shu videoda onasini endi 150 ta like yog'sa stand-up 2 ni o'ynab chiqaraman. Stand-up 2 deb men o'zi stand-upda. To'g'rimi? O'shani o'ynab chiqaraman do'stlar. Men uni ham o'ynayman-da, juda ham vahshiyman u o'yinda ham. Uji yorvordik buni. Emasga kaz, ana o'ynay deysiz, to'g'rimi? Nima derdim? Desert zalni o'ynay deyapsizlar, to'g'rimi? Xo'p akalar, o'ynaymiz, hammasini o'ynaymiz do'stlar. Sizlar bemalol bo'lib turinglar, hammasini o'ynaymiz. Bugungi videoda juda ham qiziqarli va kreativni o'yinlar bo'ladi. Opa. Voy, osmonga qarab qoldi. Onani nimaga o'lmaydi bu? Nima o'lmaydi? Do'stlar, nima o'lmaydi? Qaranglar. Oppani. Onasini endi mohir snayperskiy menda, to'g'rimi? To'g'ri, biz hozircha snayperda o'ynamayapmiz-ku. Lekin biz zo'rmiz do'stlar. Qani bu loy? Opa, nima qilyapsan? Do'stlar, zapal. Olim toypolvon nima qilyapti? Bu aruja ham light. Bo'lmaydigan arujalar bo'lib yotibdi men yerda. Kalash. Endi yoraman bularni, ishonaveringlar. Qo'lni ko'tarib chiqqanga tegmaymiz do'stlar. Qo'lni ko'targanga tegish yo'q. Qo'lni ko'targanga tegmaymiz. Qani. Opa, onang meni otyaptimi? Sen mi otayotgan? Qaysi biringa otyapsan? To'g'risini ayt. To'g'risini aytsen tegmayman, to'g'risini aytsen. To'g'risini aytganga tegmaymiz do'stlar. Qaysini otding? Bo'lmasa hammani o'zi qaytini yulib yuboraman. Onang nima bor ishi otyapsan ekanda. Nima arja? Xo'sh do'stlar, endi sizlar zerikib qolmasliklaring uchun zalni o'zgartiramiz desertga. Desert ham zo'r zalamas, lekin bo'ladi do'stlar. Hozircha pulni ketkazmasdan arzon arujalardan o'ynab boshlaymiz va nima derdi uni? Qimmatroq arujaga chiqib almashtirib yuboramiz do'stlar. Ko'rdinglarmi? IQ-da bu do'stlar. Nabun arujasi yo'qdi, lekin bu bizning o'rtog'imiz, shuning uchun unga tegmaymiz. Opa, chiyaborlar armiyasi kelib qoldi do'stlar. Ularni shunaqa qilib shpoq qilib bu bizonni patroni kuchsiz-da, onangni nimaga o'lavermaydi mana bu qaranglar. 50 tovuq otaman keyin o'ladi. Shuning uchun opa, nima aruja? Ko'rdinglarmi? Niyati yaxshi qilsak hamma narsa kelaveradi. Mana shu aruja kerak dedik. Yo'q, hech kim qo'rqmanglar, loylar. Nimaga qo'rqasizlar? Shunaqa ham qo'rqoq bo'ladimi? Onasini do'stlar, yana bir nimani aytib o'tishim kerak. Kommentariyaga yana qaysi o'yinda o'ynay, shuni ham yozib qoldiringlar do'stlar. Men qo'ldan kelgancha hamma kommentariyalarni o'qib, javob qaytarib, o'sha aytgan o'yinlarni o'ynashga harakat qilaman do'stlar.
Albatta, mobil o'yin bo'ladimi, farqi yo'q do'stlar. Faqat counterda qolib ketmasligimiz kerak. Granny counter bo'lib ketdi. Hamma yo'q. Shuning uchun do'stlar, upa yorvordik buni ham yot chetda eshak. Ko'rdinglarmi? 1700 likmidan qancha edi boya olgan pulimiz? Ya'ni 2100 lik milta oldik. Ko'ryapsizlar endi o'sha kuchayib ketyapmiz. Mana bunaqa narsalarni ham olib qo'yishimiz kerak. Kerak bo'ladi do'stlar bular. Ana u loylaga birinchi endi nima derdim, kiber sport qilamizda birinchi mana buni otamiz. Qo'limizdagi granata otamiz. Hoppa, otadigan joy qani? Otdik do'stlar, mana ko'ryapsizlar, joni ketdi, ko'rdinglarmi? Bu endi bu yoqqa 2-3 ta o'q otsa o'ladi. Ko'ryapsizlarmi? IQ deydilar-da buni ham do'stlar. Agar shu do'stlarni Counter Strike'da ularni yutmoqchi bo'lsanglar do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramda ko'payib ketgan shunaqalar. Necha do'stlar, hammalar omadini bersin, hamma o'zini bilganicha kontent qilsin. No, lekin bizani yo'limiz boshqa. Shuni otaylikda. Otish kerak do'stlar, mana shuni ham. Ot. Oppa, yaxshi. Yaxshi. Qani, oppana. Oppa, ko'rdinglar 28:0. Habibning rekordiga yaqinlashyapmiz, ko'ryapsizlar-ku, to'g'rimi? Habib Nurmagomedovning rekordi bu do'stlar, UFC'da qilgan rekordi. Lekin shu menga yoqmayotgani Hamza Chimayev bratan yutkazib qo'ydi-da. Ko'pchilik aytayapti, o'yin sotilgan, bu yoq deb. Yo'q do'stlar. Agar sizlar eshitgan bo'lsanglar yoki ko'rgan bo'lsanglar, unaqa bo'lmagan. Shuncha vest tashavordi u bratan ham. Shuning uchun do'stlar, sal qoni kamlik qilib qo'ydi-da, shuning uchun kalga yutkazib qo'ydi. Qochoqqa. Necha do'stlar endi uni ham omadini bersin. Endi balkim rosa ham sotilgan, endi tuhmat iymonni ayiradiganday unaqa qilmaymiz do'stlar, unaqa gaplarni aytmas kerak. Siz siyosatga aralashmanglar, loylar. Qani bular? Qistovdan bor. Yo, nangni. Otma buni ham. Voy, brat. Duktuka. Oldingizga qarang-da. Siz topasizlar. Nima qilyapsizlar? Zafar. Erkak. Katta erkaklar uyalmaysizlarmi? Nima bo'lyapti? Hoppa, ko'rdinglar do'stlar. Videomiz ham cho'zilib ketmasligi uchun shu yerda stok qilib turamiz do'stlar. Videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'linglar. Xudo xolasa endi katta marralarni niyat qilib qo'yganman. Tomosha qilganinglar uchun va kerakli va nima deydi, qimmat vaqtlarini menga ajratganinglar uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Emrus Bek bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Hammalarga kattakon rahmat.